bo'lgandan keyin qilinishi kerak bo'lgan tarbiyaga ta'sir qiladigan ishlar ham bor. Birinchisi, bola tug'ilganda uning o'ng qulog'iga azon, chap qulog'iga takbir aytdiramiz bola tug'ilganda. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Imom Abu Dovud rivoyat qiladi, kimni bolasi tug'ilsa yo uni o'ng qulog'iga azon aytilsa, chap qulog'iga iqomat aytilsa, Ummu Sibyonni zararidan saqlanadi degan. Ummu Sibyon degan jin bor ekanda, u shu bolalarga zarar keltirar ekan. Mana shu qulog'iga azon iqomat aytsa, shundan saqlanar ekan. Lekin mana shunga ham e'tibor qilmaymiz-da azizlar. Shu azon iqomatga ham e'tibor qilaylik. Chiroyli aytaylik. O'zi umuman azonda aytishlikda juda ehtiyot bo'lish kerak. Uni har bir harflariga shuning uchun bir yaxshi ahli fazilga aittirtirib, uni haqqiga duolar olib, chiroyli ism qo'yib, ismni qo'yganda ham chiroyli ism qo'yish kerak. Eshitgan odam uni dinini uni hamma yo'g'ini bilsin. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, innakum tud'auna yawmal qiyamati bi asma'ikum va asma'i abaikum fa ahsinu asma'akum dedilar. Imom Ahmad Abi Dardodan rivoyat qilingan hadisda aytayaptilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam, qiyomat kuni siz o'zingizni va otangizni ismi bilan chaqirilasiz. Shuning uchun farzandlaringizga chiroyli ism qo'yinglar. O'sha ism bilan chaqirilar ekan qiyomatda. Shuning uchun bolamizga chiroyli ism qo'yaylik azizlar. Ism qo'yishlikda ota o'zini hissiyotini berilib ketib qo'ymasin. Masalan, aytaylik sportchi bo'lsa, qaysidir bitta sportchini millati ham boshqa, dini ham boshqa qo'yib yuboradi. Yo'q, bittamta rosa mashhur bo'lib ketgan artistni tanlab qo'yib yuboradi. Ism bolani tarbiyasiga ta'sir qiladi. Qolaversa qiyomatlik masala, biz o'g'limizga, qizimizga beradigan sovg'alarning hammasi bu dunyoda qolib ketadi. Faqat ismni u dunyoga olib ketadi. Shuning uchun ismni qo'yishlikka e'tibor berish kerak. Hozir ijtimoiy tarmoqlarda tarqayapti-ku, ko'rib hayron qolasiz. Maradona deydimi, Ronaldo deb qo'y, Messi deb qo'yibdi bitta badbax. Ijtimoiy tarmoqga jo'natdi, domla bunga nima deysiz? Men nima deyman endi bunga? Xudo hisob bersin, shunaqa ism qo'yadi. Qani buni musulmonligi, qani buni millati? Ertaga katta bo'lishi bor. Alloh nasib qilsa, xalqning ichida yurishi bor. Qanday bo'ladi bu? O'zini o'tkuvchi havasini deb bolani taqdiri bilan o'ynash bo'ladi. Chiroyli ism qo'ysin. Bolani xulqiga ta'sir qilsin. Bolam senga manaqa ism qo'yganman, falonchilarni orzu qilib, falonchi sahoba, falonchi zotlar shunga yarasha bo'lgin desa bola tarbiyalanadi. Shuning uchun chiroyli ism qo'ymoqlik kerak. Tug'ilgandan keyingi qilinish kerak bo'lgan amallardan yana bittasi, ota imkoniyatiga qarab farzandiga aqiqa ham qilib berishligi kerak. Aqiqa Rasulimiz alayhisalom aytadilarki, "Ma'al g'ulami aqiqatun fa ahriqu anhu daman va amitu anhu al-adha" dedilar. Ya'ni yangi tug'ilgan bolaga aqiqa qilish bordir, uning uchun qon chiqaring va undan nopoklikni ketkazing dedilar. Imom Buxoriyda keldi bu hadis. Mana shu aqiqa azizlar, bu o'zi sunnat amal. Bu sunnat. Aqa so'zidan olinganda bu aqiqa degani arab tilidagi aqa fe'lidan olingan. Fe'li o'zak aqa. Aqum degani kesmoq, qirqmoq degan. Shu bolani hali ota oq qilishlik ham shundan olingan. Otasi oq qilib yuboribdi desa aq, ya'ni kesib yuboribdi. Ota bolalik rishtasini uzib yuboribdi degan. Kesish, qirqish degan ma'noni beradi. Ba'zi ulamolar bolani sochini qirqishidan aqiqa olingan desa, ba'zilar qo'yni so'yishdan olingan deyiladi aqiqada. Endi buni o'sha 7-chi kunida yoki 14-chi kunida yoki 21-chi kunida mana Ibn Hokimda rivoyat qilgan ekan, aqiqa 7-chi kuni yoki 14-chi kuni yoki 21-chi kuni bo'lsin, bo'lmasa qachon qodir bo'lganda qilaversin debdi. Mana shu kunlarda qilish kerak. Lekin bu vojib emas azizlar, farz emas, qarz olib qilinish kerak emas, o'zini qiynash kerak emas. Qodir bo'lsa shu bitta qo'yni so'yishi o'sha bolani kelajagiga, iqtisodiga, oilaga ta'sir qilmasa marhamat qilsin. Bo'lmasa yaxshi boshqa tomoniga e'tibor qaratsin. Bizda bunga ham juda e'tibor kuchayib ketib qoladida, xuddi hali bid'at to'yiga aylantirib, katta dabdabaga aylantirib yuboriladi. Bunaqa qilmaslik kerak, bu isrof. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam bitta qo'y so'yinglar dedimi? Bitta qo'yni so'yib, uni kambag'allarga tarqatib, o'zi yeb xuddi qurbonlikda qildi. Bo'ldi, mana shu narsani qilish kerak. Lekin
qodir bo'lsa yo qilmasa o'sha sunnat tark qilgan bo'ladi. Qodir bo'lsa qilsin. Lekin juda dabdababozlikka berilib, mana shu narsani qilmasa bo'lmas ekan degan narsalarni qilmaslik kerak. Yana bitta asosiy o'sha tug'ilganda bo'ladigan narsalardan biri tahnik. Tahnik degani bu azizlar o'sha bolani tanglayini ko'tarib qo'yishlik. Bola tug'ilganda tanglayini ko'taradi. Payg'ambarimiz alayhissalom shu ishni qilganlar. Xurmo mevasini chaynab, uni olib shunday tanglaylarni ko'tarib qo'yish bor. Bu ham bor sunnat musahaba amallarida. Lekin buni ham azizlar o'shini solih fozil kishilarga sunnatga muvofiq yuradigan, misvogini qiladigan, kalomidan boshqa narsa chiqmaydigan og'izdan shunaqalarga qildirish kerakda. U nos chekorib tishi sarg'ayib ketgan odam tahlik qilmaydi-da. Uni o'sha bir ahli fazil odamga qildirish kerak. Uni ham juda e'tibor bilan. Mana masalan, pandemiya davrida bizga olib kelganda men shaxsan unamadim. Birinchidan men o'zimni shu tahlik qilishga loyiq sanamadim. Men aytdim, yo'q, mendan ham ulug'roqqa qildiring. Keyin qolaversa hozir pandemiya, kasallik mahalda bunaqa qilmaylik, ehtiyotini qilaylik. Bu narsani hisobga olish kerak. Lekin shu sunnat bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shunday qilganlar sahobalar. Endi bu azizlar, yuqoridagi aytilgan narsalar hammasi bir pasda tugaydi. Ozon aytish bo'lsin, aqiqa qilsin, lekin eng asosiy narsa bolani tarbiyasida. Ulardan tashqari tarbiya. Ya'ni o'sha bolani odob va axloqini chiroyli qilib tarbiya qilish. Rasulimiz alayhisalom aytadilarki, "Man hala validun waladan min nahlin afzal min adabin hasanin" dedilar. İmam-ı Tirmizi rivayet kılgen hadis, Resulümüz Aleyhisselam ettiler ki, ota öz bolasiga çiroyli adobdan ko'ra yaxshiroq narsani bera olmaydi deyapti. Eng otani beradigan narsasi bolasiga chiroyli adob. Bolamizga adobiga qarashimiz kerak azizlar. Agar bolamiz adobli bo'lsa, axloqli bo'lsa, u bizning kelajagimiz. Ana shuning uchun eng birinchi ota-ona farzandiga mas'ul ekan. Buni juda tarbiyasiga qarash kerak. Mana endi hozir oldimizda mana yozgi ta'til kunlari boshlanyapti. E'tibor berish kerak bolalarga. Juda ham mana shu har doim gapiryapmiz, gapirmay iloji yo'qda. O'zingizlar ham tan olib turibsizlar. Jamoat ham, xalqimiz ham shuni chorasini izlab topolmayapmiz. Bolalarimizni nima qilsak, mana bu ijtimoiy tarmoqdan TikTokdan tortib olamiz. To'g'ri, ba'zi birlar aytibdi, o'sha TikTokda yaxshi narsalarni qo'yishimiz kerak, targ'iblarni ham kuchaytirishimiz kerak, toki o'shini ko'rsin deb. Lekin uni ichida u botqoqni ichida boshqa narsa ham ketyapti-da. Kitobga o'rgatganimiz ma'qul. TikTokni ichidan yaxshisini top degandan ko'ra TikTokni qo'yib kitob o'qi. Yaxshi narsalar o'rgan deyishlik yaxshiroq. Bu mening fikrim, chunki baribir uni ichiga kirgandan keyin mana o'zingiz ham kirib ko'rib turibsiz. Oradagi reklamasi ham bolamiz buzyapti-da. Ayniqsa o'sha eng tarbiyaviy narsalarni ko'rayotganda YouTube bo'lsin, boshqa bo'lsin, juda bema'ni narsalarni reklamasini qo'yib yuborar ekan. Shaytonda bu. Mana yoz kelyapti, endi yoz keldi, bolalarimizni nima qiladi? Yo PlayStation'ga kirib o'ynaydi. Yo umrini butun mobaynida mana shu telefon bilan o'tkazib yuboradi. Shuning uchun mana shu paytda bolalarimizga nima qilyapti u? Nimani o'rganyapti? Nimani o'qiyapti? Nima ko'ryapti? Bu e'tibor qilmasak bo'lmaydigan masala bo'lib qoldi. Har xil o'sha uni ichida aytaylik, bolalarimizni fahshga boshlaydigan, buzuqlikka boshlaydigani bor, firqavozlikka boshlaydigani bor, tafriqaga, oqimga million xil xavf bor-da buni ichida. Shuning uchun bolalarimizga ehtimol o'sha dini va dunyoviy ilmlarga e'tibor berishimiz kerak. Hammasini bir ilmli qilib o'rgatsak, orqamizdan qolayotgan bolamiz bizga rahmat olib beradigan bo'lsin. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, "Khayrukum man lam yatruk akhiratahu lid-dunyahu va la dunyahu li-akhiratihi va lam yakun kalla 'ala an-nas." Sizlarning eng yaxshingiz bu dunyosini deb oxiratini unutmagan, oxiratini deb bu dunyosini unutmagan va o'zgalarga maroq keltirmaganidir dedi. Qarang, bu dunyoda ham u dunyoda ishini ham qiladi. Bir xil yigitlarimiz bor, yosh yigitlar g'ayratchan, dunyosi ham yaxshi.
yaxshi tadbirkorlik ham qiladi, biznes ham qiladi, Allohni ham unutmaydi. Mana ismini aytmay, kecha bir yigitchamiz bir yaxshi insonni farzandi, o'ziga to'q, hamma yo'g'i yetarli. Kechqurun 11-12 da kelib masjidlarimizni tozalab, toratxonamizni tozalab ketyapti yosh yigit. Na ismini aytyapti, na birovdan duo so'rayapti, indamasdan kelib qilyapti. O'sha Allohning uyini yig'ishtirib qo'yay, kibrim ketsin, Allohdan savob olay deb qilyapti. Lekin dunyosi ham bor. Dunyosini ham harakatini qilyapti. Oxiratda ham umidini qilyapti. Bu yaxshi narsada azizlar. Ikkalasini ham olib ketish kerak. Ham o'qitaylik, ham dunyoviy qilaylik, ham ilm o'rgataylik, ma'rifat o'rgataylik, Allohni tanitaylik, taqvoli qilaylik, kasb kamolli qilaylik. Lekin nima qilganda ham bolamizni o'qishiga, odobiga, axloqiga e'tibor qaratishimiz kerak. Bu biz uchun eng muhim vazifalardan bittasi. Ayniqsa keyingi paytda men bir narsadan juda hayron bo'ldim. Sizlar ham ko'rayotgan bo'lsanglar, mana shu maktab o'quvchilari maktabda o'qituvchisini masxara qilib olib turib internetga tarqatyapti. O'qituvchiga beodoblik qilgan, o'qituvchini masxara qilganini oshkora olib beryapti. Agar ozgina o'qituvchi tanbeh berib qolsa, ota-ona borib bolasini emas, o'qituvchi bilan urushyapti. Lekin mana qanday degan narsa bu ustoz-ku. Imom Azam rahmatullohi alayhi Hammod degan zotni shogirdlari bo'lgan. U zot Imom Azam aytgan ekanlarki, ustozim Hammodni hurmatlari uchun u zotni uylari tomonga oyog'imni uzatmaganman. Holbuki u zotni uylari bilan mening uyim orasida 7 ta ko'cha bor edi degan ekan, qarang. 7 ta ko'cha nariyoqda ustozi bo'lsa, oyog'ini o'sha uzatmagan ekanlar Imom Azam. Ha, biz qanday degan gap bu? Ustoz-ku. Bir harf bo'lsa ham o'rgatgan ustoz bo'lib qoladi. Bolalarimizga o'rgataylik. Biz yoshligimizda maktabimiz o'qituvchilarimiz, ta'lim ustozlarimiz bir ko'chadan o'tayotgan bo'lsa, o'zimizni to'g'rilab xijolat bo'lar edik. To'y to'rkunda ko'rib qolsak, ketib qolar edik, ustozim bor ekan shu yerda deb. Qani bu bolalarimiz nima uchun? Agar bugun ustoziga beodoblik qilayotgan bolaga indamasdan turgan ota ertaga o'zining ham bolasidan shu beodoblikni ko'radi. Agarki ota chaqirib bolam bo'lsan ustozing, bunga beodoblik qilishliging shart-shart gunoh bo'ladi desa, bola ey ustoziga shu munosabat demay, ota-onaga demay, bundan ham katta munosabat bo'lish kerak. Ana shuning uchun bolalarimizni mana shu tomonlariga ham e'tibor berishimiz kerak.